Assalamu alaikum, aziz muxlislar. Kanalimizda xush ko'rdik. Mana endi bugun men sizlarga bu jemperimizning old qismini to'qilishini ko'rsataman. Mana oldindan o'ng tomonini mana to'qib oldim. Endi bugun sizlar bilan birgalikda chap tomonini to'qiymiz. Ikkala tomoni aslida bir xil tarzda to'qiladi. Faqat chap tomonida biz to'qish jarayonimizda mana bu plankasida tugma uchun teshikcha ochib ketishimiz kerak bo'ladi. Mana hozir spitsaga 56 ta betli mana terib olamiz. Terib oldik. Endi mana chap tomonini to'qishni boshlaymiz. Plankasi uchun biz 8 ta petlani ajratib olamiz. Va plankasi birga bir rezinka bilan to'qiladi. Qolgan petlalarni esa 2 ga 2 rezinka bilan to'qib ketamiz. 2 ta o'ng, 2 ta ters, 2 ta o'ng, 2 ta ters petlalar bilan to'qiladi. Mana bu 8 ta petlalar esa 1 ta o'ng, 1 ta ters, 1 ta o'ng, 1 ta ters petlalar bilan to'qiymiz. Mana hozir birga bir rezinka bu o'ng tomonidan, mana bu tomondan to'qib olinadi. Bu chap tomonidan esa mana hozir biz qator boshida to'qib ketamiz. Mana hozir to'qimamizning bu orqa tomoni bo'lgani uchun boshida 8 ta petlani birga bir rezinka bilan to'qiymiz. Bitta ters, bitta o'ng, bitta ters, bitta o'ng, bitta ters, bitta o'ng, bitta ters. 1 2 3 4 mana 8 ta petlani to'qib chiqdik. Bu to'qimamizning orqa tomoni. Mana endi qolgan petlalarni 2 ta ters, 2 ta o'ng petlalar bilan to'qiymiz. Mana 2 ta o'ng, 2 ta ters, 2 ta o'ng, 2 ta ters, 2 ta o'ng petla, 2 ta ters. Mana qatorimiz oxirigacha mana shu tarzda to'qiymiz. Keyin esa hammasi bo'lib 8 qator mana shu usul bilan to'qib olganimizdan so'ng biz birinchi tugma uchun teshikcha ochib olishimiz kerak bo'ladi. 8 qator to'qidik. Endi mana bu plankasida bitta teshikcha ochib ketamiz. Mana 1 2 3 ta petlani to'qiymiz. Mana bitta, ikkita petlani to'qiymiz. Keyin esa 3-chi va 4-chi petlamizdan bitta petla to'qib chiqaramiz. Mana keyin esa bitta xomaki petla ilib olamiz. Qolgan 4 ta petlalarni yana bitta o'ng, bitta ters, bitta o'ng petlalar bilan mana to'qib chiqamiz. Mana endi to'qimamizning orqa tomonidan yana to'qishni davom ettiramiz. Mana bu xomaki petlamiz o'ng petla bilan to'qiladi. To'qimamizning orqa tomonida. Qatorimiz oxirigacha yana to'qima petlasiga binoan to'qib chiqamiz. 2 ta ters, 2 ta o'ng petlalar bilan to'qiymiz. Mana e'tibor bergan bo'lsalaring, mana bu birga bir rezinkamiz bu chap tomonda, mana bu tomondan to'qib ketilyapti. Jemperimizning old qismida esa bu tomonda. Mana shunga e'tibor berib to'qisizlar. Mana birga bir rezinkani bu tomondan to'qib ketdik. Bu old tomoni o'ng tomonidan esa bu tomondan plankasi uchun birga bir rezinka bilan to'qib ketiladi. Mana bitta teshikchani ham ochib oldik. Mana rezinka qismini to'qib chiqdik 10 qator. Endi 10 qator paypoq to'qima usuli bilan to'qiymiz. To'qimamizning old tomonidan o'ng petlalar bilan, orqa tomonidan ters petlalar bilan. Faqat mana bu 8 ta petlamiz har doimgidek bitta o'ng, bitta ters, bitta o'ng, bitta ters petlalar bilan to'qib ketiladi. Bu plankasi uchun ajratib olingan 8 ta petlamiz. Qolgan petlalar esa
paypoq to'qima usuli bilan 10 qator to'qib chiqamiz. 10 qator to'qib chiqdik. Endi 2 qator to'qimamizning old tomonidan ters betlalari bilan, orqa tomonidan o'ng betlalar bilan 2 qator to'qiymiz. Mana to'qimamizning old tomonidan ters betlalar bilan to'qiymiz. Mana bu plankasida esa 8 ta betlamiz har doimgidek birga bir rezinka bilan to'qib ketiladi. Mana orqa tomonidan esa o'ng betlalar bilan to'qiymiz. Endi bu qatorda qatorimiz boshida 8 ta ters betla to'qiladi. Mana bu mid betlamiz ham shu hisobga kiradi. 1 2 3 4 5 6 7 8 ta ters betla. 12 ta o'ng betla to'qiymiz. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ta o'ng betla. Yana 8 ta ters betla. 4 5 6 7 8 ta yana 12 ta 10 betla to'qiladi. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ta yana 8 ta ters betla. 1 2 3 4 5 6 7 8 va qatorimiz oxirida 8 ta bitta o'ng bitta ters betlalar bilan bu qatorimizni tugatamiz. Mana to'qimamizning orqa tomoni to'qima betlasiga binoan to'qiladi. Ters betlalarni ters betlalar bilan, o'ng betlalarni o'ng betlalar bilan to'qiymiz. Endi bu qatorimizdan boshidagi 8 ta betlalarni ters betlalarni to'g'ri to'qiymiz. 2 3 5 6 7 8 ta. Endi mana bu o'ng betlalar ichidagi 6 tadan betlalarni o'rnini almashtirib to'qiymiz. Xuddi orqa qismidagidek bu betlalar ham mana shu tarzda to'qiladi. Mana keyingi 3 ta betla ichiga o'ng spitsamizni kirgizamiz va bu 6 ta betlalar chap spitsadan tushirib yuboriladi va shu zahoti chap spitsamizni birinchi 3 ta betlacha kirgizamiz. Mana ilib olamiz. Endi mana o'rnini almashtiramiz. O'ng spitsadagi betlalar yana chap spitsaga qaytariladi. Mana keyingi 3 ta betlalar birinchi 3 ta betlalar ustiga o'tib oldi mana. O'rni almashtirib olindi. Endi bu 6 ta betlalarni har birini alohida-alohida o'ng betlalar bilan to'qiymiz. Mana o'ng tomonga og'dirib to'qidik. Endi keyingi 6 ta betlalarimiz ham o'rni almashtirib to'qiladi. Endi o'ng spitsamizni to'qimamizning orqa tomonidan keyingi 3 ta betla ichiga kirgizamiz. Mana endi bu 6 ta betlalar tushirib yuboriladi chap spitsadan va chap spitsamizni birinchi 3 ta betla ichiga mana kirgizamiz. Mana endi boshidagi 3 ta betlalar keyingi 3 ta betla ustiga o'tdi. Mana o'rnini almashtirdik. Endi o'ng spitsadagi betlalar yana qaytariladi. Bu 6 ta betlalarimiz ham har biri alohida-alohida o'ng betlalar bilan to'qiladi. Mana bu 6 ta betlalarni chap tarafga og'dirib to'qidik. O'rtadagi 8 ta ters betlalar yana to'g'ri to'qiladi.
keyingi 12 ta 10 petellar ham xuddi mana shu tariqa o'rnini almashtirib to'qiymiz. Mana keyingi 3 ta petli ichiga 10 spitsamizni kirgizamiz. 6 ta petlalar tushirib yuboriladi. Chap spitsamizni boshidagi 3 ta petli ichiga kirgizamiz va mana o'rnini almashtirib olamiz. Endi bu petlalarni har birini 10 petlalar bilan to'qiymiz. Keyingi ana bu 6 ta petlalarimiz ham endi ishimizning orqa tomonidan 10 spitsamizni keyingi 3 ta petli ichiga kirgizamiz. Chap spitsadagi 6 ta petlalar tushirib yuboriladi. Chap spitsamizni boshidagi 3 ta petli ichiga kirgizib, mana keyingi 3 ta petlani mana oldiga o'tkazib olamiz. O'rnini almashtiramiz. Mana o'rnini almashtirdik. Bu 6 ta petlalar ham 10 petlalar bilan to'qiladi. Keyingi ters petlalar ham to'g'ri to'qiladi. Blankasi uchun ajratilgan 8 ta petlalar har doimgidek bitta o'ng, bitta ters, bitta o'ng, bitta ters petlalar bilan to'qiladi. Mana bu tugma uchun ochiladigan teshiklar har 6 santimetrdan keyin ochib ketiladi. Mana hozir mana 5 santimetr to'qib olinibdi. Mana bu yerdan boshlab hisoblaganda endi yana 1 santimetr to'qiymiz. Keyin esa ikkinchi tugma uchun teshikchani ochamiz. Mana endi to'qimamizning orqa tomoni to'qima petlasiga binoan to'qiladi. Hammasi bo'lib 14 qator yana to'qima petlasiga binoan to'qiymiz. O'ng petlalarni o'ng petlalar bilan, ters petlalarni ters petlalar bilan, orqa va old tomoni bir xil tarzda to'qiladi. Blankasidagi 8 ta petlalar esa har doimgidek birga bir rezinka bilan to'qiladi. Hozir mana bu yerda 6 santimetr to'qib olindi. Endi mana ikkinchi tugma uchun teshikcha ochib ketamiz. 1 2 ta petlani to'qiymiz. Keyingi o'ng va ters petlardan bitta petla to'qib chiqaramiz. Keyin esa bitta xomaki petla. Bitta o'ng, bitta ters, bitta o'ng, bitta ters. To'qimamizning orqa tomonidan xomaki petlamizni mana 10 petla bilan to'qiymiz. Mana yana to'qishni davom ettiramiz. Hammasi bo'lib mana bu yerdan boshlab hisoblaganda 14 qator to'qishimiz kerak. Keyin esa yana petlalarni o'rnini almashtirib to'qiymiz. 14 qator to'qidik. Endi yana boshdagi 8 ta ters petlalar to'g'ri to'qiladi. Endi yana 6 tadan petlalarni o'rnini almashtirib to'qiymiz. Mana o'rnini almashtiramiz. Va har birini alohida alohida 10 petlalar bilan to'qib chiqamiz. Keyingi 6 ta petlalar ham o'rni almashtiriladi. Mana bu tarzda to'qish sizlarga qiyinchilik tug'dirgan bo'lsa, qo'shimcha spitsadan foydalanib to'qisangiz ham bo'ladi.
Ana, onunla almıştırıp dokunduk. Keyingi 8'de ters betleler ham doğru dokuladı. Mana bu 6'da betlelerimiz ham o'rni almıştırılıp dokuladı. Keyingi 3'de betlemiz boşdagi 3'de betle üstüge o'tish kerak. Üstüge o'tdi. O'ng tomonga og'dirib to'qiladi endi bu 6'da petlalar. Keyingi 6'da petlalarimizni ham o'rnini almashtirib chap tomonga og'dirib to'qiymiz. Birinchi darsimizda men sizlarga yaxshilab tushuntirgandim, ko'rsatgandim. Bu qo'shimcha spitsadan foydalanib to'qishni. Qolgan petlalar yana to'qima petlasiga binoan to'qiladi. Plankasi uchun ajratilgan 8 petlamiz har doimgidek birga bir rezinka bilan to'qiladi. Endi yana 6 qator to'qima petlasiga binoan to'qiymiz. Ters petlalarni ters, o'ng petlalarni o'ng petlalar bilan. Orqa tomoni ham xuddi shunday to'qiladi. Mana endi yana 6 qatordan keyin yana xuddi mana bu qatordagidek mana bu 10 petlalarni to'qiymiz. 6tadan petlalar o'rni almashtirilib to'qiladi. Boshidagi 6 petlalar o'ng tomonga og'dirib to'qiladi. Keyingi 6 petlalarimizni chap tomonga og'dirib to'qiymiz. Mana bu yerda ham boshidagi 6 petlalar o'ng tomonga og'dirib to'qiladi. Petlalarni almashtirish yo'li bilan keyingi 6 petlalarni chap tomonga og'dirib to'qiymiz. To'qib oldik. Mana bu petlalarni almashtirish yo'li bilan to'qigan 10 petlalarimiz mana boy o'g'lini boy o'g'li shakliga kirdi. Mana. Ishimiz oxirida mana bu yerga qora ip bilan ko'zchalarini tikib qo'yamiz.
qolgan petalarni qator oxirigacha to'qiymiz. Orqa tomonini ham to'qima petlasiga binoan to'qiymiz. Keyingi qatorda esa yana 2 qator ters petalar bilan to'qiladi. Endi bu qatorda qatorimiz mana bu yergacha 8 ta petlagacha birga bir rezinkamizgacha hamma petlalarni ters petlalar bilan to'qib chiqamiz. Mana bu o'n petlalar ham ters to'qiladi. To'qidik. Endi to'qimamizning orqa tomonidan mana bu o'n petlalar ichidan ikkitadan petlalarni qisqartiramiz. Tepa qismi kengayib ketmasligi uchun biz petlalarni qisqartirib olishimiz kerak. Boshidagi 8 ta petlalar har doimgidek bitta o'n bitta ters petlalar bilan to'qiladi. Endi mana bu o'n petlalar ichida biz 2 ta petla qisqartiramiz. 1 2 mana 2 ta o'n petlani to'qidik. Keyingi 2 ta petladan bitta petla to'qiymiz. Yana 2 ta o'n petla to'qiladi. Keyingi 2 ta petladan bitta 10 petla to'qiymiz. Mana 2 ta petlani qisqartirdik. Endi mana bu o'rtadagi 12 ta 10 petlalarni qisqartirishsiz to'g'ri to'qiymiz. Mana bu yerda yana 2 ta petla qisqartiriladi. Bitta 2 ta petla to'qiymiz. Keyingi 2 ta petladan bitta 10 petla to'qiymiz. Yana bitta 2 ta 10 petla to'qiladi. Keyingi 2 ta petladan bitta petla to'qib chiqaramiz. O'rtadagi petlalar to'g'ri to'qiladi. 10 petlalar bilan mana bu yerda yana 2 ta petlani qisqartiramiz. 1 2 ta 10 petlani to'qiymiz, bitta qisqartiramiz. Yana 2 ta 10 petla, bitta qisqartiramiz. Mana qisqartirib oldik. Endi bu qatordan boshlab to'qimamizning old tomonidan hamma petlalar 10 petlalar bilan to'qib ketiladi. Mana 10 petlalar bilan to'qimamizning orqa tomonidan ters petlalar bilan to'qiymiz. Mana bu plankasi uchun ajratib olingan 8 ta petlalar esa har doimgidek birga bir rezinka bilan to'qiladi. Har 6 santimetrdan keyin tugma uchun teshikcha ochib ketish eslaringdan chiqmasin. Mana bu tarzda qo'ltiq o'yindisigacha to'qib chiqamiz. Mana old tomondan 10 petlalar bilan orqa tomondan ters petlalar to'g'ri qisqartirishsiz to'qiladi. Bo'yiga 14 santimetr to'qib chiqamiz. Mana qo'ltiq o'yindisigacha 14 santimetr, mana bu yerdan boshlab 14 santimetr to'qidik. Endi qo'ltiq o'yindisini chiqaramiz. Birinchi qator boshidagi 3 ta petlani birin-ketin berkitamiz. 1 2 3 mana 3 ta petlani berkitdik. Qatorimiz oxirigacha qolgan petlalarni to'qiymiz. Mana bu yerda esa birga bir rezinka bilan to'qiladi har doimgidek. Orqa tomonini ham to'qib kelib, oxirgi petlamiz to'qilmasdan o'ng spitsiga ko'chirib olinadi. Mana oxirgi petlamizni to'qilmasdan ko'chiramiz.
Endi qator boshida ikkita petli berkitiladi. Bitta, ikkita. Yana qolgan petlalar qator oxirigacha to'qiladi. Orqa tomonidagi ham hamma petlalarni to'qiymiz. Oxirgi petlamiz yana to'qilmasdan o'ng spitsaga ko'chirib olinadi. Aytganchilik mana bu qator oxirida mana bu plankasida yana oxirgi tugma uchun teshikcha ochib ketishimiz kerak. Bitta ikkita petlani to'qiymiz. Keyingi ikkita petladan bitta o'ng petla to'qiladi. Keyin esa bitta xomaki petla. To'qimamizning orqa tomonidan xomaki petlamiz o'ng petla bilan to'qib ketiladi. Mana qatorimiz oxirigacha qolgan petlalarni to'qiymiz. Oxirdagi petlarni to'qimasdan qoldiramiz. Mana endi bitta petlani berkitamiz. Mana hammasi bo'lib, qo'ltiq o'yinchisi tomondan 6 ta petlani berkitdik. Endi petlalarni berkitmasdan to'g'ri to'qiymiz. Qator oxirigacha yana to'qiymiz. Orqa tomoni ham to'g'ri to'qib ketiladi. Oxirgi petlamizni ham endi to'qiymiz, chunki endi petlarni berkitmasdan to'g'ri to'qib ketiladi. Hozir mana bir qator, ikki qator to'qiymiz. 3-chi qatorda mana bu bo'yin o'yinchisi tomonidan bittadan petlalarni berkitishni boshlaymiz. Mana to'qimamizning old tomonidan oxirida 9 ta petla qolguniga qadar to'qib keldik. Endi bo'yin o'yinchisi tomonidan har ikkinchi qatorda bittadan petlalarni berkitib ketamiz. Mana bu ikkita petlamizdan bitta petla to'qib chiqaramiz. Undan oldin bu ikkala petlamizni mana bu tarzda aylantirib olamiz. Keyin esa mana shu ikkita petlaning old devorchasi tomonidan bitta petla to'qib chiqaramiz. Mana bitta petlani qisqartirdik. Qolgan petlalarni bitta o'ng bitta ters petlalar bilan to'qib bu qatorimizni tugatamiz. Endi orqa tomonidan hamma petlalar to'g'ri to'qiladi. Qisqartirilmasdan to'g'ri to'qiymiz. Keyingi qatorda esa yana bo'yin o'yinchisi tomonidan bitta petla berkitiladi. Qisqartiriladi. Mana to'qimamizning old tomonidan yana qator oxirida 9 ta petla qolguniga qadar to'qib keldik. Endi yana mana bu ikkita o'ng petlamizdan bitta petla to'qib chiqaramiz. Undan oldin yana ikkala petlamizni aylantirib olib, keyin esa ikkita petladan bitta o'ng petla to'qiymiz. Mana yana bitta petla qisqartirib olindi. Qisqartirishni faqat to'qimamizning old tomonidan bajariladi. Bajaramiz. Yana bir bor ko'rsataman. Mana 9 ta petla qoldi qator oxirida. Mana bu ikkita o'ng petlamizni qisqartirishdan oldin ikkalasini aylantirib olib, keyin esa old devorchasi tomonidan ikkita petladan bitta o'ng petla to'qiymiz. Yana bitta petla qisqartirib olindi. Mana shu tariqa qisqartirishni davom ettiramiz. Spitsada hammasi bo'lib 18 ta petla qolguniga qadar har to'qimamizning o'ng tomonidan har qatorda bittadan petlalarni qisqartirib ketamiz. Qisqartirish faqat to'qimamizning old tomonida bajariladi. Mana spitsada 18 ta petla qolishi kerak. Spitsamizda 18 ta petla qolguniga qadar mana petlalarni qisqartirib keldik. Endi hozir biz mana bu 10 ta petlalarni hammasini berkitamiz. 8 ta petlalar esa berkitilmasdan qoldiriladi.
o'nta petlalarimizni birin ketin berkitib olamiz. Mana 10 ta petlani berkittik. Endi spitsada 8 ta petla qoldi. Endi mana shu 8 ta petlalarimizni to'qishni davom ettiramiz. Birga bir rezinka bilan to'qib ketiladi. O'zimiz uchun kerakli uzunlikda mana shu birga bir rezinka bilan 8 ta petlani to'qishni davom ettiramiz. Bu rezinkamiz mana bu orqa qismining bo'yin o'yindisi bilan, mana bu bo'yin o'yindisi bilan teng bo'lishi kerak. Mana shu uzunlikda bu rezinkamizni to'qib chiqamiz. Birga bir rezinkamizni to'qib chiqamiz. Mana kerakli uzunlikda birga bir rezinka bilan to'qib chiqdik. Endi buni ishimiz oxirida orqa qismining bo'yin o'yindisiga qo'shib tikib chiqiladi. Mana azizlar, jenferimizning old qismini ham to'qib bitkazdik. Bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. Keyingi darsda ko'rishguncha. Xayr.